Yangi mavsumda qanday harakat qilishar ekan, ular buni ham birgalikda kuzatib bilib olamiz. Deyarli bir vaqtda bizning uchrashuvdan ozgina ilgariroq yana boshqa uchrashuvlar ham boshlangan. Olisdan zarba va Bahromov harakat qilib ko'rdi. Abduxoliqov. Ofsayd qayd etildi. Hozir ko'ramiz. Ofsayd-ku balki yo'q edi. Mana bu yerda qoida buzildi. Ha. Mana imkoniyat Nasafda Abduxoliqov yaxshi uzatma bo'ldi, davom ettirish mumkin. Zarba va noaniq. Murodbek Rahmatov. Yuqoridan to'p yetkaziladi. Himoyachilar qaytarishdi. Yana bir urinish. Darvozabon biroz oldinga chiqib ketib, qaltis qadam tashlagandi, lekin bir amallab qaytarishga ulgurdi Mashhurjon Muhammadjonov. Kurashda g'alaba qozonmoqda keyinchalik. Yaxshi uzatma bo'ldi mana bu. Muhiddinov zarba yo'lladi darvozabon Muhammadjonov. Shala. Yaxshi uzatma bo'ldi. Zafar Murodov ulgurdi. Zarba va darvoza to'riga tashqi tomondan tegmoqda to'p. Muallif esa Bahromov. Endi baribir oxirgi uchrashuvlarda biroz raqiblarda ham motivlari boshqacha edi. Balki shu ham ta'sir o'tkazdi. Nasaf hujumda ichkariga uzatma, darvozabon chiqdi va darvozasi bo'sh. Biroz oldinga chiqib ketgandi. Xorazmliklar to'pni olib qo'yishmoqda. Zaxiradan maydonga tushgan futbolchi bu Temurbek Ismoilov. Mana bu esa yaxshi uzatma bo'ldi. Denis Shala davom ettirishi mumkin. O'zi jarima maydonchasi ichiga kirdi. To'xtaydi, markazga qarab. Zarba va sal qoldi. Ustundan qaytyapti. Chiroyli uzatma bo'ldi, davom ettirsa bo'ladi. Shala. Yana Denis Shala. Uning zarbasi va gol! Darvozabon bilmadim, yo'nalish o'zgarib ketdimi, nima yuz berdi, lekin Shalaning zarbasidan so'ng to'pni qaytara olmay qoldi. Aslida hammasi juda oddiy ko'rinayotgandi. Nasaf baribir gol urdi do'stlar. Maqsadiga erishdi. Mana muxlislar. Ular kutishgandi va mukofotlanishmoqda. Takroran ko'ramiz. Endi yo'nalish o'zgarmadi, shunchaki darvozabonning oldida yerga bir sapchib oldi. Mana qarang. Nazarimda yo'l-yo'lakay hech kimga tegmadi to'p. Balki bu rakursdan tushunarmiz. Ha, oxirigacha o'sha kutish kerak deb to'g'ri aytgan ekanmiz. Mashhur Muhammadjonov zo'r o'yin o'tkazdi. Shala bo'ldi. O'yin nihoyasiga yetmoqda va Nasaf mavsumni g'alaba bilan boshlayapti.